15-sentyabr kuni Nyu-Yorkda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi yillik sessiyasi ish boshladi. Odatda sentyabr oyining bu davrida Nyu-Yorkning BMT bosh qarorgohi joylashgan bu hududda xavfsizlik choralari kuchaytiriladi. Transport harakati to'xtatilgach, BMT bosh qarorgohi joylashgan hududga tutash ko'chalarda tirbandliklar hosil bo'ladi. Bu yilgi vaziyat ko'rib turganingizdek o'zgacha. Pandemiya bois Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasining yillik sessiyasi onlayn tartibda o'tmoqda. Amerika ovozi Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi yillik sessiyasi pandemiya sharoitida qanday o'tayotganligi va unda ko'tariladigan bosh masalalar nimalardan iborat? Hamda sessiyada O'zbekiston va Markaziy Osiyoga aloqador qanday hujjatlar muhokama etilishi xususida O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili elchi Baxtiyor Ibragimov bilan suhbatlashdi. Amerika ovozining pandemiyadan chiqish uchun O'zbekiston kabi davlatlarga BMT organlari qanchalik yordam bermoqda? O'zbekiston bu tashkilotdan nimalarni so'ramoqda degan savoliga elchi Baxtiyor Ibragimov quyidagicha javob berdi. Virus o'zining tarqalish tezligi bilan va xavfligi bilan dunyo hamjamiyati e'tibor markazida hozir qolmoqda. Shu bois hozirgi kunda O'zbekistonning BMT va uning ixtisoslashgan muassasalari bilan hamkorlikning asosiy yo'nalishlari qatoriga koronavirus 19 pandemiyasiga qarshi va uning salbiy oqibatlarini bartaraf etishga qaratilgan xatti-harakatlar o'rin egallamoqda. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, O'zbekistonda faoliyat ko'rsatgan 10 dan ortiq BMTning ixtisoslashgan muassasalar bilan bu borada yaqindan hamkorlik olib bormoqda. Hozirgi kunda bizning asosiy vazifamiz BMT bilan hamkorligimizning asosiy vazifasi bu virusni tarqalishini kamaytirish, kasallanganlarni davolash, virusning va karantin chora tadbirlarini ijtimoiy iqtisodiy sohadagi ta'sirini yumshatish va hokazolar kiradi. Shu borada biz BMT va uning ixtisoslashgan muassasalar bilan yaqindan hamkorlik qilmoqdamiz. Ularning imkoniyati va resurslarini O'zbekistonda bu koronavirus oqibatini bartaraf etishga qaratmoqdamiz. Bu hamkorlikning ko'rinishlari turli, masalan, O'zbekiston Respublikasi qo'shni Markaziy Osiyo davlatlariga koronavirus chog'ida o'zining ko'magini ko'rsatdi. Bu ko'mak qo'shni davlatlar rahbariyati tomonidan juda qo'llab-quvvatlandi. Bundan tashqari qo'shni davlatlarga biz nafaqat texnikaviy moddiy yordam ko'rsatdik, balki o'zimizning mutaxassislar ham tajriba almashish bo'yicha ular bilan ish olib borishdi. Endi o'ylaymanki, bu tajribani kengroq yoritamiz. O'zbekiston qo'shni davlatlar bilan birgalikda koronavirusning salbiy oqibatlarini bartaraf etishda BMT va uning ixtisoslashgan tashkilotlar bilan yaqindan hamkorlikni davom ettiradi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, koronavirusni bartaraf qilish bu nafaqat bitta davlat doirasida, balki butun jahon hamjamiyatiga kirgan mamlakatlar orasida hal qilinadigan narsa. O'zingizni xavfsizligingizni faqat koronavirusni o'z davlatingizda to'xtatib, boshqa davlatda to'xtatmasdan erishishingiz mumkin emas. Suhbat davomida o'zbekistonlik diplomat BMT Bosh Assambleyasining 75-chi yillik sessiyasida ko'riladigan bosh masalalar xususida ham gapirib o'tdi. 75-chi sessiya kun tartibidagi masalalar to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, bu birinchi navbatda mintaqaviy xavfsizlikni ta'minlash, inson huquqlarini ilgari surish, barqaror rivojlanishni amalga oshirish, Markaziy Osiyoda o'zaro manfaatli hamkorlikni ilgari surish, terrorizmga qarshi kurash, giyohvand moddalarni noqonuniy ayirboshlashga qarshi kurash va hokazolar. Bu o'rinda koronavirus masalasi ham muhim o'rinda ahamiyat kasb etmoqda hozirgi kunda. Baxtiyor Ibragimovdan BMT Bosh Assambleyasining bu yilgi, ya'ni pandemiya sharoitida o'tkazilayotgan sessiyasi ishi qanday tashkil etilganligi, yangi sharoitda ishlashning past, baland tomonlari bilan ham qiziqdik. Bilasizki, koronavirus hozirgi paytda dunyoni larzaga soldi.
у дүния хамжиамиятыге, жумладан, Бирлашган Миллатлар Ташкилоты фаолиятыге хам өзіні жиди тасыны көрсетті. Бүнге мысал тарихаты шуны келтірішіңіз мүмкін ки, бұл ерге юбилей 75-ші сессия виртуал тарзда амарге ашылмақты. Бұл ташкилатның тарихыды бірінші мартта бұндай тарзда амарге ашылмақты. Коронавирус пандемиясы бүтін тізімні қайты көріп шықыш ге мәжбүр қылды БМТ тізіміні. Хабарыңыз бар, март айдан бері қазір күн кече БМТ-нің асаси мәжлістері, анжумалары онлайн равышты интернет арқалы амалға ашылмақты. Бұл хам өзге яраша еңгерек. Қазіргі пайтта баш ассамблея 75-ші сессиясыға тәйяргарлық кетіпті. Бұл еткеніңіздек виртуал тәрізді амалға ашылады. Баш ассамблея залыда фақат хар бір давлат вакилдерден біттіден адам қатнашады. Бұның асаси мақсады коронавирус коронавирус COVID-19-ні тарқалышына алдына алыш. Ва ойлайман ки, яқын арада бұл формат давам етады. Чүнкі БМТ катыбияты қадымларының тан алыш бойынша қадыргі пайтты тола қалли БМТ-нің мәжлістер залыда тәдбірлер өткізіш имканияты йоқ. Шу байыз бұл халатке қазір БМТ-ге азо давлатлар көрнікті. Ва бұл режимді, бұл форматты біз ойлайман ки, яна бір-екі ел өз фаалиятын давам етіршіміздің көзі түшіміз керек. Сессияда көріледіген масалаларның қайсылары Өзбекистан ва Марказі Асияге алақадар. Оларның мұхым ва назик жихатлары хусусыда елчі шундай деді. Бірінші набатты бұл өзімнің сөзімді тәкілігімді бұдың дүнияны ларзаге салген коронавирус, COVID-19-ның сәлбей ақыватын батараф етіш. Бұл барыда қазіргі пайтты дүния қамжамиятты тізімді іш алып алмақты. Бұндан біз қам істісіна емесіміз. Ол Марказі Асия дәвләтлері өзара қамқарлікіні үрге қойып, халқара ташкілатадан бұл барыда яқындан қамқарлік алып алмақты. Бұндан тәшқайры асаси вазифелерден бірі бұл ментақави қафсіздірек. Бұл барады Афғанстан мағажаратын тінші өрбен қалқылыш масаласы тұрыпты. Шыны тәкілдәш лазым ке, өзіңізге малым, яқын күлдерді Қатар әмірлігінің доқы пайтақтыда Афғанстан хүкіметінің Талибан қарекетті рахбарияты білен үлк бар 100-100 мұзақалар болып өтті. Бұл мұзақарларыны тәшкіл етшіті көпчілік, қаржи тақырышыларының фікірінше Өзбекистан қам өзінің мұқым қысасыны қошты. Сізге малым күй 2018 жылының март айды Ташкенді мұқтарам президентіміз тәшәбусылары білен Афғанстан бойшы үйқары дәрежедегі анжуман болып өткен еді. Ва о анжуман дайрасыда Ташкен декларациясы қабыл қылынып, Афғанстандегі мағажараны тінші өрбен қалқ етші үшін керекли пайдавар ератты. Шу байыз біз ойлаймыз ки, башланген тоғырдан-тоғыры мұзақалар жарайаны Афғанстан хүкіметті ва Талибан қарекетті рахбарятты білен ва дүния қамжемиятның қолдап қадаршы білен ایجابی نتیجه را کرده. لیکن با ازاق جرایان شون چین دنیا خم جمعیت با جرایان طول تکس خلده قاترش کرد. اوزبیکستان با جرایان فعال قدنش مخته چون که افغانستان بزنی منطقه مزده و بزنی خفصه دیگیم از اوزبیکستان و باشقه مرکزی آسیا دولتانی خفصه دیگی بیواست افغانستان دیگی وزید که خم بالغ. صحبت دوام ده. Мәжуд тәжірібіге асасланып, ғапырладыген болса, Өзбекистан томандан үлгер сүлген тәшәбусар халқара хамжамият томандан қандай қабул қылынген еді. Өлерінің қайсы бірлеріні Аллахыда тілге алышыны істейсіз. Дипломат сұфатыда бәжәрілген ішілер юзасыдан қанқыш хасыл қылген місіз. Тәшәбусларыны ройабге чықарыш үчін қылынген ішілер ва қылынышы лазым болген ішілер нымалардан ибарат деп сөрегенімізді дипломат шүнде жауап берді. Шуны алақыды тәкілді мақшыман ке, сонғы 3 ел мабайында Өзбекистанның БМТ білен ва оның қысатылашкен мағасылар білен қамқарлығы еңге дәрежеге көтерілді.
Bu davr ichida muhtaram prezidentimiz BMT bosh kotibi Antoni Guterish bilan 3 marta uchrashdilar. Ikkita uchrashuv, birinchi ikkita uchrashuv 2018-yilda Samarqand va Nyu-York shahrida bo'lib o'tdi. 3-chi uchrashuv esa 2019-yilning aprel oyida Pekinda xalqaro anjuman doirasida amalga oshirildi. Bo'lib o'tgan muzokaralarda hozirgi davrda O'zbekiston va BMT orasidagi hamkorlik daraja rivojlanish darajasi va kelajak istiqbollari muhokama qilindi. Shuni mamnuniyat bilan ta'kidlash lozimki, 2017-yilda mamlakatimiz rahbari BMTning 72-chi sessiyasida so'zga chiqib, bir qator muhim tashabbuslarni ilgari surgan edilar. Shu tashabbuslardan hozirgi kunga kelib 6 yirik tashabbuslardan 5-tasi muvaffaqiyatli bajarildi. Jumladan, so'nggi 2 yil mobaynida O'zbekiston tomonidan kiritilgan 3 rezolyutsiya Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan qabul qilindi. Birinchisi bu Markaziy Osiyoda tinchlik, barqaror rivojlantirish bo'yicha mintaqaviy va xalqaro hamkorlikni mustahkamlash, ikkinchisi ma'rifat va diniy bag'rikenglik va uchinchisi Markaziy Osiyoda barqaror turizm rivojlantirish. Shuni mamnuniyat bilan ta'kidlash lozimki, 3 rezolyutsiya ham BNTga a'zo davlatlar tomonidan konsensus asosida qabul qilindi va ularning har bir hammuvofiqlari qatoriga 50 ortiq davlat qo'shildi. Bu esa hujjatlarning mohiyatidan kelib chiqadigan bo'lsak, juda katta ko'rsatkichdir. Ikkinchi bir tashabbusga keladigan bo'lsak, bu Orol dengizi mintaqasi bo'yicha BMTning maxsus trust jamg'armasini tashkil etish. Uning ta'sis majlisida BMTning bosh kotibi Antoni Guterish shaxsan qatnashdi, shaxsan ishtirok etdi. Bu esa o'z navbatida hozirgi kunda O'zbekiston rahbariyati tomonidan ilgari surilayotgan muhim xalqaro tashabbuslarning BMT rahbariyati tomonidan to'la-to'kis qo'llab-quvvatlanishining yaqqol misolidir. Hozirgi davrda O'zbekiston tomonidan yana bir qator loyihalar tayinlanmoqda, rezolyutsiya loyihalari. Mana sizga bugun aytishim mumkin 75-chi sessiya doirasida biz Orol dengiz mintaqasini ekologik texnologiya va innovatsion zonasi deb belgilanish to'g'risidagi maxsus BMT bosh assambleyasining rezolyutsiyasini qabul qilishni mo'ljallab turibmiz. Orol dengizi muammosi hozir o'zingizga ma'lum juda ham dolzarb masala. Bu masala nafaqat O'zbekiston tarafidan, nafaqat mintaqadagi davlatlar tomonidan, balki jahon hamjamiyati tomonidan hal etiladigan masaladir. Shu bois O'zbekiston Respublikasi qo'shni davlatlar bilan yaqindan hamkorlik qilmoqda. Turli xalqaro tashkilotlar, jumladan BMT va uning ixtisoslashgan muassasalari bilan yaqindan ish olib bormoqda. O'ylaymanki, bunday ish yana davom etadi. O'zbekiston rahbariyati tomonidan kelajak 75-chi sessiyada bir qator muhim tashabbuslar ilgari surish mo'ljallanmoqda. Bu tashabbuslar to'g'risida 23 sentyabrda muhtaram prezidentimiz nuqtasidan o'zingiz eshitishingiz mumkin va O'zbekiston tarafidan, O'zbekiston rahbariyati tomonidan belgilangan istiqbolli yo'nalishlar bo'yicha hamkorlikni kengaytirish bo'yicha yo'l xaritasini o'zingiz uchun anglab olishingiz mumkin. Bu yil O'zbekiston tomoni BMT bosh qarorgohida yig'ilganlarga qarata qiladigan ma'ruzasidagi bosh mujdalar xususida Elchi Ibragimov shunday dedi. Endi asosiy masalalarga keladigan bo'lsak, albatta bu hurmatli prezidentimiz tomonidan e'lon qilinadi, lekin hozirgi paytda sizga ma'lum qiladigan narsalarimiz bu albatta mintaqaviy xavfsizlik masalalari, ekologik muammolarni yechimini topish masalalari, gender tengligini ta'minlash masalalari, yoshlar huquqlarini ilgari surish masalalari, xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni kengaytirish masalalari va shunga o'xshash boshqa dolzarb masalalar o'z aksini topadi. Suhbat davomida O'zbekistonning BMTdagi doimiy vakili, O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari kengashiga nimaga a'zo bo'lish niyatida ekanligini shunday izohladi.
Bu yil inson huquqlari kengashiga saylovlar bo'lib o'tadi, yana yoki oktyabr oyida bo'lib o'tadi. Hozirgi kunda bizning mintaqaviy guruhimizdan 4 ta joyga 5 ta davlat da'vogarlik qilmoqda. Bular Xitoy, Saudiya Arabistoni, Pokiston, O'zbekiston va Nepal. O'zbekistonning inson huquqlari kengashiga qo'shilishdan asosiy maqsad o'zida ortilgan inson huquqlarini himoya va ilgari surish bo'yicha ortilgan tajribasini kengash doirasida ilgari surish. Xabaringiz bor, so'nggi 3-4 yil mobaynida muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich boshchiligida keng ko'lamli islohotlar amalga oshmoqda. Bu islohotlar inson huquqlarini himoya qilish va ilgari surishni ham o'z ichiga qamrab olmoqda. Shu bois bizning nuqtai nazardan O'zbekiston kengash a'zosi bo'lishga hozir o'zining da'vogarligini bildirmoqda va o'ylaymizki, u kengashga saylanib bu birinchi marta O'zbekistonning ilk bor kengashga saylovlarda qatnashishi va birinchi navbatda O'zbekistonning ishtirok etishi bu kengashda o'zining ijobiy tajribasini targ'ibot qilishga imkon beradi. Undan tashqari O'zbekistonning hozirgi paytda dunyo hamjamiyatidagi tutgan o'rnini alohida ko'rsatib o'tadi. Va kengashning boshqa a'zolari bilan hozirgi davrda inson huquqlari yo'nalishida turgan dolzarb masalani hal qilishda o'zi ham faol qatnashadi. Elchi O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari kengashiga a'zo bo'lish niyati bois xalqaro tashkilotlar tomonidan bildirilayotgan tanqid, tashvish va xavotirlarga shunday munosabat bildirdi. Bu xavotirlar asossiz, chunki ko'pchilikni xalqaro huquq inson huquqlari bo'yicha shug'ullanadigan tashkilotlar tomonidan O'zbekistonda so'nggi 3-4 yilda amalga oshirilgan ijobiy jarayonlar tan olinmoqda. Yirik g'arb davlatlari tomonidan bizning hukumatimiz tarafidan ilgari surilgan islohotlarning mohiyati ham va ularning ijobiy natijalari ham tan olinmoqda. Amerika ovozi uchun Nyu-Yorkdan Soleh Yahyoyev.